Ben hani az önce 200 bin, 200 bin beringlar. Hozir bittasi qolsin, uni kattasi. To'yxonadan bir oti bor, ustiga 100 dollar puli bor. Yakta qilib ko'rsatib solib olasan polvon. Yomchi otada ekan o'g'li Jumon. Jo'rabek. Ha, Yomchidan Otabek aka o'g'li Jumon ke Kamazga. To'yxonadan bir ot 100 dollari bor. Yakka qilib ko'rsatib saylab olasan polvon. Bitta Jiguliga aytyapti. Ha, Jiguli aytgan yo'q. Jiguli. O Jigulini almashtirib oldik. Jiguli ikkitami? Aytamiz, yana bitta bor. Jigulini aytamiz. Jigulini aytamiz. Mana Jumoncha, Jumon keldi. Shu boqdan 500 ming bor. Otabek o'g'li bor. Otabek aka o'g'li Jumon ke. Mana, ha. Ke zotingga olib ket. 500 ming so'm bor. Takalashib 500 ming so'm zotingga ol. Takalarni boqqan ekan, otangga rahmat seni. Bir ot 100 dollari bor. Yakka qilib ko'rsatib saylab olasan polvon. Ey choppa oti qildi, choppa sovrin. Choppa sovrin oti chiqsin. Choppa, choppa sovrin oti qildi, ey polvon, chovib etma. Ot tursin. Chiqdimi? Ol siz otni o'zi. Jalol, Jasur ketdi hammasi. To'yxonadan bir ot 100 dollari bor. Yakka qilib ko'rsatib saylab olasan polvon. Hali. Alo. Qanday yaxshimi? Kechga telefonlashamiz, men boshqa yerdaman. Ha. 5-6larda telefonlashamiz. Yakka qilasan. Ko'rsatasan. Ko'rsatasan. Uzasan. Uzasan ko'rsatasan. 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 Bo'ldi halol otangga rahmat polvonki. Bo'ldi halol polvonki. Teatrga ki polvonlar yangi takaga. Tashlagan polvon Kamazga ki. Alo. Javob, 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 javob. Ha, hali aqli, Bekzod polvon. Teatrga edi polvon yangi taka teatrga. Bekzod ochaman. Tashlagan polvon ki. Tashlagan polvon ki. Hozirgi. To'yxonadan aytilgan bir tirik ot 100 dollarni Kitob Ochamayildan Bekzod polvon ot. Qassob. Gulbog'dan Sherzod Qassobni Dembil 2 laqabli oti bilan yerda og'aynilar. Polvonni chaqirib 100 dollar bir otini bering. Ey, Bekzod. Traktor hayda. Qanga begasiz? Sherzod bobo, tabrik. Hozir Ey, Sherzod. Tabrik. Hayda. Bostir. Bostir. Bostir ol. Bir televizor bor ustiga. Nima? Deganmi? Dagar tog'asidan 100 dollari bor. Bir televizor 100 dollari bor. Yakka qilib ko'rsatdi olasan polvon. Mana. Bir televizor Dagar tog'asidan 100 dollari bor. Yakka qilib ko'rsatib olasan polvon. Ey, So'xrob. So'xrob. 100 dollar bir televizori bor. Yakka qilib ko'rsatib olasan polvon. Bir televizor 100 dollari bor. Yakka qilib ko'rsatib olasan polvon. Yakka qilib ko'rsatib olasan polvon. Yakka qilasan. Bo'ldi halol otangga rahmatki. Bo'ldi halol otangga rahmat polvonki. Traktor takani olib kel. Traktor taka qayerda qoldi? Bir javlon. Tashlagan polvonki. Bir jiguli. Bir jiguli 1 million. Bir jiguli 1 million. Javlonki. Hozirgi bir televizor 100 dollarni Shahrisabzdan Javlon polvon. Ot kimniki Javlon? Yakkabog' Chubrondan Iskandarboyni Keskir laqabli oti bilan tashladi og'aynilar. Polvonni chaqirib bir televizor 100 dollarini bering, mana. Ey, bu 10 metr ketyapti. Men qarab o'tiribman, Farruh 1 metr ham sudiraman. 5 metr sudirgan Farruhnikini beraydi. Hayda polvon. Hayda. Bostir hayda polvon armonda qolma. Avtomobil aytaman, avtomobil. Hayda polvon armonda qolma. Bostir. Ol. Bir avtomobil jigulisi bor. Ustiga 1 million so'm puli bor. To'yxonadan bir avtomobil jiguli ustiga 1 million so'm puli bor. Yakka qilib ko'rsatdi olasan polvon. Bir jiguli 1 million so'm puli bor. Yakka qilib ko'rsatib olasan polvon. Bir avtomobil jiguli ustiga 1 million so'm puli bor. Yakka qilib ko'rsatib olasan polvon. O'tkaru. Ketdi, ko'pga ko'tardi. Nega bor ekan lan? Ketdi, ketdi. Hayda polvon, yakka qilasan, 30 metr ko'rsatasan, olasan. Mahkamlab qo'y. Bos sutga. Yakka qilasan. Ko'rsatasan. O'tkir, o'tkir. 30 metr ko'rsatasan, olasan polvon. Ko'rsatasan. Ko'rsatasan. Bo'ldi, halol otanlar rahmat. Polvon ki. Polvon yangi takaga traktor qo'ydi. Ustiga bor ekan-da. Nima mashina? Tashlagan polvon ki. Bunday ekan. Uchta o'tiribdi. Bir tane uchta o'tiribdi. 37 mi? Aka, 637 Hyundai olsin yo'ldan. 637 Hyundai. Yo'ldan olding. Yo'ldan ham tashlagan polvon ki. Davron polvon, qo'limga ochib ket. Hozirgi bir avtomobil jugilib 1 million so'm pulni Yakkabog'dan O'tkir polvon ot Yakkabog'dan Asadulla akani Shapoq laqabli oti bilan tashladi o'g'illar. Polvonni chaqirib bir jugilib 1 million so'm pulini bering. Davronni qo'lini ochib bermay Davronni. Hayda polvon. Traktor hayda. Davron qo'lini ochishga. Traktor hayda. Traktor hayda. Traktor hayda. Hayda traktor haydab ket. Bostir. Bostir. Ol. Bir televizor 100 dollari bor. Yakka qilib ko'rsatib kela olasan polvon. Bir televizor 100 dollari bor. Yakka qilib ko'rsatib kela olasan polvon. Yana 100 dollar ustiga. Ol shu zot ustiga. Murtoz bobosini hisobidan yana 100 dollar. 200 dollar bir televizori bor. Shu yana ol, arom. Azamat palvonni ham qo'lini ochinglar, Azamat palvonni. Ha? Azamatni ham qo'lini oching. Azamat. Ey Azamat. Yakka qilasan. Nuralidan Qoldi takajayida chosan. Nurali palvondan qoldi. Palvonni qadoshlar. Usti tuga. Kim bitta tuga bor, ha? Ey Sherzod bo. Sherzod Jumua. Mana shu polvon o'tirgan. 200 dollar bir televizori bor. Rustamga qo'limni ochib ketdi Rustam. Hayda. Ey Rustamni bilagcha meni olib kelib beringlar. Hoji bo. Rustamni bilagcha meni olib kel. Rustam! Rustam! Qo'lingni och. 200 dollar bir televizori bor. Hayda palvonni. Hayda. Hayda polvon, $200 bir televizori bor. Yakka qilib ko'rsatib berib olasan. Teri eng baquvvat, 50 kilo ketdi, ichini olib qo'yiladi. O'zi. Go'shtini o'zi. 50 kilo. Ha? Qarasin yaxshilab birinchi oldi. Buni bekor qilindi. Aniqmi? Olasan. Qoldi taka joyida chovasan. Ham olib mayli. O'shani egasi Qoldi taka joyida chovasan. $200 bir televizori bor. Yo'q, ular bu Egalari bor. Bu oyog'ini qara, mana tushirdi. Mana shu egasini ko'taribroq aytamiz boyka. Egasini ko'taribroq. Traktor. Takal mandarga olib kelingizlar. Yo'q, bu yerga aytamiz deyapti. Bu yerga olib kelingizlar. Odam qo'ymanga paytga butun paytga Tashlagan polvonki. Banda chiqib turinglar, banda chiqib. Hozirgi aytilgan to'yxonadan aytilgan bir televizor $100 Shahrisabzdan Suroj polvon ot. 200 200. Ulug'bek Hoji akani ko'zmunchoq bilan abloti bilan tashladi og'aynilar. Polvonni chaqirib $200 bir televizorni bering. $100 bering to'yxona. Ha. Ha, to'yxonada $100. Traktorni baq olib keling. Musa bundan aytsa keyingi mol buga o'qiladi. Ha, keyingisiga buga o'qiladi, traktorga aytamiz. Qiziq bo'ladi. Musa bundan aytavering. Nima zot aytamiz? Nima bor xos bo'lishi? To'yga to'y. To'y. Bir to'y. Bir to'y 1 million bo'lsa, keyin yana dollar qo'shiladi. Traktor hayda. Hayda polvon armonda qolma, katta zot aytaman. Hayda polvon armonda qolma, hayda. Bostir. Ol to'yxonadan bir oti bor. Ustiga 1 million so'm puli bor. Yakka qilib ko'rsatdi olasan polvon. To'yxonadan bir oti bor. Ustiga 1 million so'm puli bor. Yakka qilib ko'rsatib olasan polvon. Olgan ustiga 100 qush. 100 qush yo'q. Ya o'sha 1 million. Ustiga yana $100. Ustiga $100. Ol shu zot ustiga. Zulab Maxda $100. Yo'q, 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 yo'q. To'yxonada. Qo'shmasin. Ol shu zot ustiga to'yxonadan yana $100 qo'shildi. $1 million $100 bir oti bor. Yakka qilib ko'rsatdi olasan polvon. Hayda ukam, hayda. Yakka qilib ko'rsatib olasan polvon. Hissa bekor qilish kerak-da, vaqt olish kerak. Choppa, choppa ot sovrin. Choppa ot yiqildi sovrin, taka sovrin choppa. Traktor baq. Choppa. Ko'tarilgan deyapti. Traktorga aytyapti. A ko'tarilgan ekan. Ol shu zotni o'zi. Ol shu zotni o'zi ko'tarilgan ekan. $1 million $100 bir oti bor. Yakka qilib ko'rsatdi olasan. Traktor takani yig'ishtirib kelinglar. $1 million $100 bir oti bor. Yakka qilib ko'rsatib tayyor olasan polvon. Aka, man bu yoqqa deyapman. Man deb bitta ayting o'zi. Traktor. Mikrofon. Takani mikrofon tagib olib dollar 1 million 1 o'tdi. Shahrisabzdan Hamid polvon. Ot kimniki, Hamid? Annaydan Ilmurat bog'oni 5 karra 5 laq. Ermat. Ermat bog'oni 5 karra 5 laq avlodi bilan tashladi o'yinlar. Polvonni chaqirib, bir ot 1 million 100 dollarini bering. 1 million. Yana 1 million. Nima aytamiz? Nima qoldi? Nurali hayda, Nurali bos. Qo'shiq ayting. Hozir Ot otingni almashtirding. Bir to'y. Ikki ot. Polvonlar, 5 minut perikul. Ot otingni almashtirib ol. To'y egasini aytaman. To'y egasini aytaman. Ey, toylilar, takani chetroq olinglar. Polvon, ot otingni almashtirib ol. Odam toy qochib ketdi. Ey Nurali, Nurali. Ey Nural. To'y egani solasan. Nima turibdi? 022 yo'ldan mashinangizni ol. Sariq Porsche 022. Nima qo'shamiz hozir, aka? Bo'ldimi? Hamma keldimi? Nima deysan? Давай, ot otingni almashtirib ol, polvon, tezlashtir. Vo, bitta To'y egasini aytaman. hozir bitta piko, bitta ot, bitta televizor. Yana bitta tiko. Tiko biz hozir bitta bittasi ikkita tiko aytdim. Bitta ro'da tiko. Bitta Ziyod nomidan, bitta o'zimiznikini aytamiz, yana bitta tiko. Jigul aytdi. 27. Og'aynilar, e'lon kelyapti. 26 noyabr kuni borib oshingni yeysan. 27 noyabr kuni ko'pkarincha olasan. Shahrisabzga, Suroj polvonnikiga Hozir hammani taklif qilyapti. Toy, tuya, moshin, yo'q, pochta hamma narsasi bor ekan. Mana Suroj polvonni o'zi kelib turib e'lon beryapti, og'aynilar. Pochta. 26 kuni osh ekan, 27 kuni ko'pkari ekan. Traktor hayda, hamma tayyor bo'ldimi? Nima oyday? Shu noyabr. 21 noyabrmi? Qo'shxona olasan 22. 21 kuni osh, to'g'rimi, Murod? Ha, 21 kuni qo'nig'ingni olasan, 22 noyabr ko'pkarincha olasan. Murod polvonnikiga. Hamma ming ko'charga Murod polvonniki hammani ta'lif qilyapti. Ey Murod. Ha. Og'aynilar, 3 dekabr kuni ertalab nahorga oshga, 4 dekabr Jahon polvonnikiga katta ko'pkariga ta'lif qilyapti og'aynilar. Hammalar Jahon polvonni o'zi ayla oldilaringizda 3 kuni osh, 4 kuni ko'pkari. Hammani ta'lif qilyapti. Toy, tuya, avtomobil, hamma narsasi bor. Hamma tayyormi? Hamma rozimi? To'yigani aytsam. Hayda traktor. Bostir. Bostir. Ol. To'yxonadan 100 dollari bor. Ol, to'yxonadan 100 dollari bor. Ustiga bir oti bor. Ol, ustiga bir ho'kizi bor. 100 dollar, bir ot, bir ho'kiz to'y egasi nomidan. Ustiga bir televizor ham bor. Yakka qilib tomoshabinga ko'rsatib tayla olasan polvon. Ol, ustiga yana 100 dollari bor. 200 dollar, bir ot, bir ho'kiz. Bir televizor bor. Qo'yarsan. 7 30 metr ko'rsatgan olasan. Ko'rsatasan. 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 Bo'ldi, halolatdan ayamat polvonki. Muxlislar, halol bo'lsa, bir qarsak tur. Otangga rahmat, polvonki. Tashlagan polvonki. Komil. Ey Hazrat. Hozir. Arslonki. Hozirgi to'y egasi Alovuddin aka hisobidan aytilgan $200, bir televizor, bir ot, bir ho'kizda Shahrisabzdan Arslon polvon, ot Yakkabog'dan Muhi raisni ma'lum laqabli oti bilan erdi, og'aynilar. Polvonni chaqirib, bir ot, bir ho'kiz, bir televizor, $200 bering. Ey Mana Temur. chiqsaylik. Temur. Tabriklaymiz. Traktor taka qoni. Traktorda taka bormi? Hozir minutda. Hozir Elbiydan bilaman, shoshmay turing, Elbiy yozgan-ku. Hozir minutda. Ikkita bormi, bobo? Ikkita qoldi. 022 Porsche olding. 022 Porsche yo'ldan ong mashinani yo'lda to'sib qoldimiz. Palvonlar yangi takaga, traktorga. Uchta. Qara, ikkita to'shdi. Bo'ldi-da, hozir to'y qolmadimi, qolmadimi? Bitta to'y qoldi. Buvani hisobidan. Hoji buva, Murtoz buvani. Traktor hayda. Traktor hayda. Chek berib yuborapsizlarmi? Traktor hayda. Bosar. Bosar. Al. Murtoz Hojiboyev hisobidan $100 bor. Yakka qilib ko'rsatib tayla olasan, polvon. Ol, ustiga o'g'li Muzrabti hisobidan ham $100 bor. Jami $200 bor, yakka qilib ko'rsatib tayla olasan, polvon. Hozir tanabda qoldi. Yana shunaqa. La deb qo'ydi, o'tgan. Shu to'y bor. $200 bor. Yakka qilib tomoshabinga ko'rsatib tayla olasan, polvon. 3 13. Ali. Mana bitta tanami hozir. Televizor qolmadi, bo'ldi. Televizor ham bitta bormi? $200 bor. Televizorda ham yana televizor bor. Yakka qilib tomoshabinga ko'rsatib tayla olasan, polvon. Zot biladi. Ha? Kim zot biladi? Yana kimdir ko'tarib ketdi. Ha. Ya bular shu. Yakka qilasan. Bo'ldi, halolatdan rahmat, polvon. Ke. Traktor yangi takanaq. Hozir ko'char yondik. Yondik. Ey polvon. Hozirgi to'yxonadan aytilgan 200 dollarni Mengko'chadan Sodiq polvon, ot kimniki? Nondikdan Safar Ali domillani Yubra laqabli oti bilan tashladi og'aynilar. Polvonni chaqirib 200 dollarini bering. Safarboz otlar muborak bo'lsin. Sodiq! Ey Sodiq! Zot dedik. Tabriklaymiz. Zot, nima bitta tanani ko'raymi? Mirza, tabrik. Bir tana 100 dollar. Bir tanani aytib cho'zaverasan. Traktor hayda. Safar domilla ko'rinmayapti. Traktor hayda. Hayda polvon g'ayratli. Hayda. Bostir. Ol. To'yxonadan bir ho'kizi bor. Ol. To'yxonadan bir tirik ho'kiz ustiga 100 dollari bor. Yakta qilib tomoshabinga ko'rsatib qo'ydi olsa polvon. Nuralijon tashlagin. To'yxonadan bir ho'kiz ustiga 100 dollari bor. Yakta qilib ko'rsatib qo'ydi olsa polvon. To'yxonadan bir ho'kiz ustiga 100 dollari bor. Yakta qilib tomoshabinga ko'rsatib qo'ydi olsa polvon. Tuyadani takani erishtir o'ng'lim. Polvon traktorga olib borib ber takani. Tuyada tortinglar. To'yxonadan bir ho'kiz 100 dollari bor. Yakta qilib ko'rsatib qo'ya olasan polvon. To'yxonadan bir ho'kiz 100 dollari bor. Yakka qilib ko'rsatib qo'ya olasan polvon. Voy banda, voy nima banda. Voy banda nima? Voy banda. Ey taka tegmanglar ey takaga. Hayda. Ber mashina boshqa, ber. Mashina boshqa ber. Ho'kizni ho'kiz yopdi. Ho'kiz emas, ho'kiz yo'qdi. Ho'kizi bekor bir oti bor. Komil! Hayda polvon. Ho'kizi bekor bir oti bor. Yakka qilib ko'rsatdi olasan polvon. Shunga pul qo'shadigan. $500 tayyorlab. Nima? Boyka yo'q. 500 600 solamiz. 100 Yo'q, deyapti. To'yxonadan bir oti bor. Zafar! Voy Zafar! Voy Zafar! Yo'q, ko'tarilgan yo'q. Norkaga turibdi, norkaga. Hayda polvon. To'yxonadan bir oti bor. Yakka qilib ko'rsatdi olasan polvon. Komilga, komilga. Yakka qilib ko'rsatdi olasan polvon. Ot yurmayapti, ot. Hazrat! Ey Hazrat! Hazrat! Bobbi ko'tardi. Yakka qilasan. Bo'ldi halolatdan marhamat polvonki. Ke polvonki. Otangga rahmat Bobi polvonki. Ke Bobiki. Hozirgi to'yxonadan aytilgan bir otni Shahrisabz Oqdoiradan Bobbi polvon. Ot kimniki Bobbi? Ot o'zini Jitavr laqabli bilan erdo'g'inglar. Polvonni chaqirib bir otini bering. Traktor takani olib kel. Hayda polvon takagayda, traktorga yangi takagayda. Hayda polvon takaki, mana shu takaki. O'zi bitta qolgan, bosh. Bobbi borur beradi, o'zi bitta qolgan. Ot otini almasin endi. Bittasi ot. Hayda polvon. Olmamıştimi? Давай. Farruh. Farruh. So'ginma, tushundingmi? Osmonni ushlab turganimizdan tashlayver. Tagida qolib ketsin odamlar. Zot bering. Ot otingni olmashtir, katta zot aytaman. Ha, o'zi. Traktor. Yo, mana shuni aytamiz. Yangi takani olib traktor. Yo'q, traktor takani olib bu yoqqa. Qaysi? Ya ana shu qara. Qaysirga tayla jiyan? Tayla tayla, ya otangga rahmat. Hayda polvon. Bittasini olsin. Yo, unisiga, ey, o'takaga, polvon, unisiga. Ko'tarmay tur, ey. Toyni ko'tarmay tur. Takalarni ishtiringlar. Zot bering, zot. Traktor takani bittasini berishdir. Bunga zot aytmaymiz, unisini aytamiz. Toyli haydamay. Traktor bilan takani berishdir. Traktor takani berishdir, bunisini chekdi bering. Tuyigadan 100. Bostir. Keyingi hafta 100 ya. Bostir. Ol. To'yxonadan 100 dollar bor. Mani so'mdan 200. Ol ustiga katta otni choptirgan Zilobakar Sivsodan 200 dollar qo'shildi. Jami 300 dollari bor. Yana tuyigadan yana 100. Yana to'yigadan 100 dollar. 400 dollar bo'ldi shu zot. Yakka qilib ko'rsatdi olasan polvon. Yana 100 dollar. Al yana to'yigadan 100 dollar. Jami 500 dollari bor. Yakka qilib ko'rsatdi olasan polvon. Toza tentirasi. 500 dollari bor. Yakka qilib ko'rsatdi olasan polvon. Ol 600 dollari bor. Javlonda, Yakka qilib ko'rsatdi olasan polvon. Javlonga. Ko'rsatasan. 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 Bo'ldi halol otangga rahmat polvonki. Bo'ldi halol otangga rahmat polvonki. Tashlagan polvonki otangga rahmat. Hozirgi to'yxonadan aytilgan 600 dollarni Shahrisabzdan Javlon polvon ot Yakkabog'dan Ismat Hojiboni dollar laqabli oti bilan tashladi o'g'illar. Polvonni chaqirib 600 dollarini bering. Yo'q chiqmaydi, bo'ladi. Polvonlar, og'aynilar, muxlislar bizdan yaxshi yomon gap o'tgan bo'lsa, uzr. Hammani mana shunday yaxshi kunlarga, to'ylarga buyursin, nasib bo'lsa, Alloh akamiz bundan da katta to'ylarni qilib beraversin. Yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo bo'lsin. Prezidentimiz omon bo'lsin. Hammani shunday to'ylarga yetsin. Amin. Allohu akbar. Gruppadoshlar ko'pkarimiz tugadi, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ko'pkari tugadi mana, hamma uyiga endi. Haqiqiy